Demak, hozir biz bironta bir xonadan kirib boramiz. Aynan mana shu xonadan kirib boramiz. Qani, tezdan chiqishingiz bilan mana bunigini ochib ko'ramiz. Keramika. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Hozir mana biz Toshkent City hududiga keldik. Ushbu yerda Dream City Development kompaniyasiga o'sha tegishli bo'lgan ikkita lot, ya'ni bittasi Gardens Residence va ikkinchisi Boulevard nomli turar joy majmualariga keldik. Hozirda biz ushbu Boulevard nomli turar joy majmuamizning ichki qismiga kiramiz, interior qismiga. Ya'ni bu yerda o'sha taxminan 1 metr kvadrati 1000 dollar, 1200 dollar atrofidagi xonadonlarning podyezdlari, ya'ni kirish qismlari, liftlari, zinalari, umuman olganda ichki interyerlari qay holatda bo'ladi va qurilish jarayoni qay holatga kelgan, qaysi materiallarni ishlatgan, shu narsalarni ko'rsatish uchun hozir mana biz keldik. Ichkariga kirib, bu haqida bafurja virtual sayohat orqali tushuntirib boraman. E'tiboringiz uchun rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Demak, bu bizada Dream City ni sotuv ofisi. Hamda bu yonida turgan 3 qavatli binoimiz bu bog'cha hisoblanadi. Mana ko'rib turibsizlar, hozir bog'chani qurish ishlari ketyapti. Hamda hozir uje tashqi fasad ishlarida ishlab qolmayapti. Menimcha interyer va eksteryerda landshaft qismlarida ishlab ketyapti, qurilish qolgan. Bu ko'rib turganingiz esa Boulevard nomli turar joy majmuasi. Mana hozir biz bog'chani ichiga kirdik. Bog'chani ichki qismi qurilish ishlari ketmoqda. Mana. Mana hozir bitgan qismlari. Demak, hozir biz bironta bir xonadan kirib boramiz. Aynan mana shu xonadan kirib boramiz. Qani. Demak, kirganimizda hozir bizda faqat korobka holatda ushbu uy. Siz sotib olgan uy aynan mana shu holatda topshiriladi sizga. Faqatgina o'sha akvaromlari o'rnatilgan bo'ladi. Hamda atapleni o'tkazib berishadi va eshiklari bor mana. Qolgan ta'mirlash ishlarini o'zingiz olib borasiz. Demak, har bir etajda inglizcha, ruschalab yozib qo'yishgan. Four etaj qilib. Bu lift bizda yuqori qavatlarga ko'tarilyapmiz, zina bo'ylab. Biz mana tom qismiga chiqdik. Xo'p. Bu yerda shag'al bilan trambovka qilishibdi. Masal qismi. Demak, hozir biz Toshkent shahrini yuqoridan kuzatyapmiz. Mana bu ko'rib turganingizlar Islom sivilizatsiya markazi. Ushbu joyga ham hali boramiz qurilishiga. Mana bu 7 qavatli oq uylar Navoiy ko'chasidagi. Shunaqa.
mana qoplamalari. Keramika. Alikobond hamda o'sha yog'och teksturasi, teksturasiga ega bo'lgan alikobondli alyuminiy profilli. Podiz oynagini ochib ko'ramiz havoni shamollatish uchun. Ta, premerni. Mana. Demak, siz xonadoningizdan, ya'ni podezdan chiqishingiz bilan mana ushbu manzara sizni qarshingizda turadi. Ya'ni bu yerda keyinchalik ajoyib bog' bo'ladi, park, hovuzchalari bo'ladi har birta o'sha blokni. Daraxtlar bilan yana ham chiroyli ko'rinadi ushbu joy. Hozircha mana qurilishlar ketmoqda. Har birta bugun yomg'ir yog'gani sababli juda ham ayanchli ahvolda yer.